Bugungi yangi obyektimizda Sergeli 14B'de joylashgan metroni 4-bekatidan 500 metr kirganimizda 4 sotixli hovli. Fasadimizi 20 metr, uzunasiga bo'lsa 20 metr. Yangi mahalla, ko'rayotganingizdek, hammasi mana shunaqa yangi hovlilar. 2 qavatli binoimizni oldi taraflari zelenoy zona qilingan, bu taraflarimizni ham ko'rayotganingizdek zelenoy zonamiz qilingan. Hozir endi men sizlarga hovlimizni va planirovkani ko'rsatib tanishtirib o'taman. Qani Bismillahirrahmanirrahim. Kirishimizi bilan shundan o'ng qo'limizda kotdi zelenoy zonamizni joylashgan. Bu yerda ko'rayotganingizdek daraxtlar ekib qo'yilgan, tashqari tarafimizda sanuzelimizni joylashgan va kiruvrish vhodnoy eshigimizni binoimizga. Shuna kirishimizi bilan kotdi holimizni joylashgan. Holimizni faqat bitmagan, bu yerda o'ng qo'limizda oshxonamizni joylashgan. Keyin bu 2-chi qavatga chiqurishimizni bu obshi sanuzelimizni joylashgan va birinchi qavatimizni hozir planirovkasini sizlarga ko'rsatib tanishtirib o'taman. Shuni kirishimizi bilan o'ng qo'limizda bitta spanlamizni joylashgan. Keyin bu spanlamizdan mana shu yo'ligimizdan o'tiladi, katta zalimizga o'tiladi. Bitti kopta zalimizni joylashgan, oynalar ko'chamizni tarafga qarangan, ko'rayotganingizdek bu yerda o'zini aboylari qilingan va patologlarimiz ham mana bitgan. Hozir endi men sizlarga 2-chi qavatimizni planirovkasini ko'rsataman. Hovlimizdan 2-chi qavatga chiqurishimizni, shuni 2-chi qavatga chiqishimiz bilan o'ng qo'limizda yana bitti xonamizni joylashgan, bitti spanlamizni. Keyin bu xonamizdan to'g'ri o'tishimiz bilan bu o'zi katta zalimizni tepasi ikkita xonaga bo'linishi kerak bo'lgan. Mana mana shu yerdan devor olinib, ikkita xona bo'lishi kerak bo'lgan. Ya'ni 2-chi qavatimizda 3ta spanli, bitta kirganimizda o'ng qo'limizda va mana mana shu joyimizda ikkita spanli bo'lishi kerak bo'lgan. Endi buni olgan odam o'ziga moslab bemalol xohlasa bitti katta xona, xohlasa ikkita spanli qorsa bo'ladi. Biz bu obyektni reklama qilib berdik. Reklama asosida joyi egalaridan bemalol o'zingizga moslab o'zi proyekti bor, proyekti olingan odamga ham beriladi. Mana o'zi mana shu tarafdan cho'zilib, o'zi G-obrazni bo'lib tushish kerak bo'lgan binoimiz bu. Sotilyapti. Mana shu yerda telefon nomerlarini yozib qo'yamiz. Bemalol telefon qilib, yana to'liq ma'lumotni joyi egalaridan olasizlar. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.